mani irodam yetadi, tashlab olayman, xohlasam qilmayman. Dozamni tushirib sekin tashlab olayman degan narkomanlarga murojaatim, hech qanaqa iroda rol o'ynamaydi. Bu kasallikni oldida immuniteti yetmaydi, juda ham past. Oddiy misol keltiraman sizlarga. Hop, tashlab yuborish uchun irodangiz bor ekan, nima sababini qildingiz? Bir kunda 5 mahal namoz o'qiy oladingizmi? Ertalab bomdodni, peshinni, asrni, shomni, xuftonni, tahajjudni chiqish uchun imonni Allohdan so'rab, yordam so'rab, qaysi biringiz qila oladingiz shu ishni? Nimaga iroda haqida gapiryapsiz? Bir kunda necha marta istig'for etdingiz? Necha marta tavba qildingiz? Qaysi biringiz? O'shaning uchun irodam yetadi. Mani irodam mustahkam, tashlab olayman deganlarga bu murojaat. O'zinglarni o'zinglar aldamanglar. O'zinglarni o'zinglar aldamanglar. Oxiri kech bo'ladi. Ishonavering, oxiri kech bo'ladi. Sizlar urgan lokatsiya. Mana shu holatingizda qabrga olib borib qo'yishdan qo'rqinglar.